Cemal, tabrikliyman. Zor kuyladın. Gap yok. Rahmat. To'yimda o'zing qo'shiq aytib berasan-a, Jamol? Ha, xudo xohlasa. Rahmat. Nima uylanyapsanmi? Ha. Bilasanmi kimga? Kimga ekan? O'sha sen bilgan do'sting Rayxonga. Haligi do'stim Rayxonaga? Ha. Rayxon biz do'stmiz deganda. Yoki do'st emasmisizlar? Yo, to'g'ri aytibdi. Biz do'stmiz. Ha, mayli. Ketdikmi? Mayli, bora qol. Mayli, do'stim. Ko'rdingmi, Nozim? Assalomu alaykum. Yanagi yil seni ham shunaqa tayyorlaymiz. Tushundingmi? Bo'shashmagin sen ham. Omadingni bersin. Rahmat, ustoz. Do'stim, kutaman. Rahmat. Xo'p. Charchamadingmi? Yur, O'tkir Shomurodovich bilan seni tanishtiraman. Salom Jamol, qo'lingizga qo'yaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga konsert juda ham yoqdi. Rahmat. Bu yog'iga bo'shashtirmang. Rahmat. Ovozingizga ehtiyot qiling. Rahmat. Eh, Jamol. Omadingni bersin. Yur, ketdik. Assalomu alaykum Jamol aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Men kino rejissyorman. Anchadan beri siz bilan bog'lanaman deb yurgandim. Ha. Lekin raqamingiz topa olmadim. Siz bilan bafurja gaplashib olsam bo'ladimi? Biroz shoshib turgandim. Mana bu mening raqamim. Fursat top qo'ng'iroq qilasiz. Men uchun vaqt ajratsangiz juda ham xursand bo'lardim. O'zi nima haqida gaplashmoqchimiz? Ijod yo'lingiz, shaxsiy karyerangiz va hayotingiz to'g'risida. Bu hamma uchun qiziq, tushunyapsizmi? Ha. Axir yangi yulduz o'zidan o'zi paydo bo'lmagandir. Kechirasiz. Siz bilan gaplasha olmayman. Mayli, yaxshilikda ko'rishaylik. Xo'p. Kechirasiz. Kechirasiz, menga sizning hayotingiz juda ham qiziq. Shahloman, sizni xafa qilib qo'ygan bo'lsam uzr, shuni aytmoqchi edim. Hali ketib qolmadingizmi? Yo'q, shu yerdaman. Kuting, hozir boraman. Keling o'tiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kelganingiz uchun rahmat. Mendan xafa bo'lmang, maylimi? Meni savollarim ko'payib ketgan. Sizning hayotingiz to'g'risida. Yillar davomida, yillar jarayonida siz ijod qilib keldingiz. Aynan ko'zingiz ojizlik vaqtida. Lekin bu savollarim ko'pchilikni qiziqtiradi. Sizning hayotingiz ham qiziq. Siz bilan ko'rishimdan maqsad aynan siz to'g'risida kino ishlamoqchiman. Aynan sizning hayotingiz to'g'risida. Bilmadim, bunga qanchalik
erisha olaman, yo'q. Sizdan qay darajada savollarimga javob ola olaman, buni bilmayman. Lekin sizning hayotingiz men uchun qiziq. Bilasizmi, aynan sizning umr yo'lingiz ko'pchilik uchun ibrat bo'lishi mumkin. Bilasizmi, odamzod kimnidir umr yo'ldan emas, atrofida bo'layotgan har qanday hodisadan ibrat olish kerak. Shunda yashash birmuncha oson bo'larmidi? To'g'ri. Lekin men bu borada siz bilan gaplashaman deb juda ham ko'p bog'lanishga harakat qildim. Tushunyapsizmi? Lekin har doim nimadirlar menga to'sqinlik qilardi. Shahlo. Bilasizmi? Ko'z ojizlar har doim ham yovuz bo'lavermaydi. Men unday demoqchi emasdim. Menga hayotingizni gapirib bera olasizmi? Nimadan boshlasam ekan? Bu sizga rostdan ham qiziqmi? Albatta qiziq. Bilasizmi? Nega o'ylanib qoldingiz? Hamayla, bir boshdan boshlayvering. Zerikmaslikka va'da beraman. Bilasizmi? O'zi boshidan meni tug'ilishim muammolar bilan boshlangan. Tushunmadim. Ko'zi ojiz bo'lib tug'ilganim hamma uchun muammo bo'lgan. Hamadan ko'p onam jabr ko'rdilar. Guldek umrlarini men uchun sochib yubordilar. Otamning meni deb oilasidan voz kechishi hammasidan ham og'ir botgan. Axir qanday qilib bizni bolamiz bunday bo'lishi mumkin? Bu meni bolam emas. Nimalar deyapsiz? O'z bolangiz-ku. Bolada nima ayb? Uni nogironlar uyiga topshiruvar, tushundingmi? Menga ko'zi ko'r o'g'ilni keragi yo'q. Tug'ma ko'r bolalarni bilaman. Ularni ko'zi hech qachon ochilmaydi. Tovba deng, Samat aka. Hammasi xudodan-ku. Men to'yga ketyapman. Xizmatdan kelganimdan keyin mana bu ojiz bola uyda bo'lmasin, tushundingmi? Unaqa demaysan, Samat aka. Qayerga topshiraman bolani? Unaqa deb men bolani hech qayerga bermayman. Unda men qaytib kelmayman. Meni kutmagin. E'tibor bilan. Eshitib ol bitta. Sol mi do. Sol mi do. Aniqroq eshit, aniqroq. Sal xato aytyapsan. Xo'p. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bolam olib kelgandim. Bir eshitib ko'rasizmi? Xo'p, juda yaxshi. Assalomu alaykum. Qani yigitcha? Assalomu alaykum. Qo'lingizni olib qo'yaylik. Ismingiz nimadi? Jamoliddin. Jamoliddin. Juda yaxshi. Demak, qo'shiq aytishga qiziqasiz, shunaqami? Ha, qiziqaman. Bizga nima qo'shiq aytib berasiz? Qani, ovozingizni bir eshitaylik. Bosh yuvaydi, majnun tol bir kun.
Çıkan eken buloq bo'yiga Majnun tol. Yaxshi. Majnun tol. Oğlum, sen şu yerde oturup dur. Men hazır kelaman. Xo'p mu? Xo'p. Qimillamasdan otur. Hazır. Unaqa uzoqqa tepma. Bola, to'pni menga oshir. Ol, ol, ol. Ol to'pni. Oshir. Buni ko'zi ko'rmaydimi deyman, a? Ani ko'rkimi? Shu to'pni o'zi ko'rmadi. Nima bo'ldi, tinchlikmi, bolalar? Ko'rganda boy to'pni oshirgan bo'lardi. Ko'rmaysanmi? Mana qara, qara. Qara mana, mana. Mana tepdi, mana, mana. Nima qilasan, o'ylaysanmi? O'ylasan, ber bu yoqqa. Mana, kela qo'y. Mana bu yoqqa ol, mana, mana. Oyi, oshir. Mana, hey, bu bizga bu ko'r, mana, mana, mana. Qo'shilmaysan. Qo'ch, qo'ch, oys kelyapti. Qo'shilar, qo'shilar. Voy toba. Bu nima qilganlaring? Oyi, ke bolam. Oyijon. Qo'rqma, bola. Yoningda men. Qo'rqma. Yur. Men ko'p kitob o'qiganman. Kinolarni ko'rganman. Ko'z ojizlarni qo'rqmas deb o'ylardim. Demak, bularning barchasi uydirma gaplar ekanda. Nima? Ko'z ojizlar odam emasmi? Sizni xafa qilmoqchi emasdim, kechiring. Bilasizmi, ojiz insonlarda hech kimda bo'lmagan qalb bo'ladi. Ular dunyoni, odamlarni, atrofidagi har bir voqeani ko'rmasdan turib sevadilar. Bu buyuklik emasmi? Odamlarning chiroyi yo xunukligiga e'tibor bermasdan ko'ngil qo'yadilar. Axir bu haqiqiy jasorat emasmi? Odamzod borki, har doim qo'rquv ichida yashaydi va o'zgaradi. Sizni hech qachon taslim bo'lmaslikka kim o'rgatgan? Onam. Men uchun yillar davomida zahmat chekkan onam. Onam men uchun butun hayotini baxsh etdi. Men shunchaki taslim bo'la olmasdim. Har kuni o'ylardim. Men nafaqat o'zim uchun, balki onam uchun ham yashashim kerak deb. Hech qachon ortga qaytmasligim kerak edi. Meni shundayligimcha, butun borligimcha qabul qilgan insonni. Qalbim ko'zlarini ochib qo'ygan insonni. Qanday qilib umidsizlik jariga otishi mumkin. Ustozingizchi? Ustozim meni umr yo'limdagi otam. Jamoldin. Sen mana shu yerda o'tirib turgin, xo'p? Xo'p bo'ladi. Hozir oila kelib qoladilar. Shu yerda kutib tur. Kelgin, bugungi o'tilgan darslarning hammasini qaytarib kelgin. Sen bilan yangi qo'shiq o'rganamiz. Tushunarli-a? Xo'p bo'ladi. Mayli, ertagacha. Meni darsim bor. Xo'p. Ana bolani ko'rdingmi, sochini? G'alat oldirdi-ya? Sochi g'alat. Bo'lmadi, mana qilish kerak. Meniki o'xshab oldirsiz. Yur ko'rsatamiz. Qalaysan? Kim bu? Men ismim Nozim. Senikchi? Jamoliddin. Jamol ekan. Xohlaysanmi? Uyinga borib qo'yamiz. Uyimi qataligini bilasizlarmi? Albatta bilamiz. Yur.
Obor qo'yaymiz. Obor qo'yasizlarmi? Obor qo'yamiz. Mayli. Yur. Biz bilamiz sening qayerdaligini. O'zimiz obor qo'yamiz, xotiramiz. Yur aqo. O'zi seni ota-onang bormi? Otam yo'q ular. Shunarli. Shunaqa degin. Yetim bo'lsa kerak. Ha, buni biz ko'rsak yetim ekanmi? Shunga o'xshayapti. Bu aniq yetim. Xullas, men yurib charchadim. Mana shu yerda sen bilan xayrlashamiz. O'zi ham ala olarsan. Xayrlashamiz desizlarmi? Yuraverasan. Yomon qildinga. Ey, to'xtanglar ey. To'xtanglar, to'xtanglar ey. Zo'r bo'ldi. Kim bor? Yordam beringlar, kim bor? Ey, yordam beringlar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Jamol olgani kelgandim, bo'shadimi? Jamolni nomadingizmi? Shu yerda o'tirgan edi-ku, sizni kutib. Qayoqqa ketdi? Bilmasam. Jamolni ko'rmadingmi? Yo'q, ko'rganim yo'q. Men unda sinfdoshlardan so'rab kelay, balki ular bilishar. Hozir, hozir. Qizim, Jamolni ko'rmadingmi? Jamolni mi ko'rdim? Qayerda? Uni ko'p bolalar yetaklab olib ketishdi. Qanaqa bolalar? 5-sinf sinfda o'qishadi. Qayoqqa olib ketishdi? Bilmadim. Voy. Voy. Kimdir bormi? Yordam beringlar. Kim bor? Ey bola, qayoqqa ketyapsan? Nima bo'ldi? Amaki, adashib qoldim. Uyimni topolmayapman. Topolmayapsan? Nimaga? Bilmadim. Hop, hop, oying qayerda? Bola, bilmadim. Oyimni topolmayapman. Assalomu alaykum. Jamol bola. Oyi, bola chol. Assalomu alaykum. Oyi, rahmat sizga. O'g'lingiz adashib qolgan ekan. Rahmat. Arzimi. Oyijon. Ukajon, bundan keyin ehtiyot bo'lib yurgin, xo'pmi? Rahmat sizga. Bola chol. Men sizni juda qidirdim, oyi. Lekin topa olmadim. Bola. Hech qachon uyg'onmayman. Uyga ketdingmi? Yur. Sovuq qotdingmi? Uyga boramiz. Ovqatlanamiz. O'g'lim, havo ham sovib ketdi. Yur, uyga kira qol. Sovuq qotmadim oldin. Siz kiravering, birozdan keyin kiraman. Bola. Xavotir olmang, jon. Rex yonimda. Men biroz Rex bilan aylanib kelay. Hayallama, tezroq uyga kelgin, xo'pmi? Xo'p, oyjon. Rex. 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 Shu yerdamisan, Rex? Rex. Ha. Rex. Qayerdasan? Rex. Uzoqqa ketib qoldingmi? Rex. Yonimga kel, qayerdasan? Kechirasiz, mana bu it sizniki emasmi? Ha. Rex meni kuchugim. Yo'ldan topib oldim. Rahmat. Juda ham aqlli itga o'xshaydi. Rahmat. Ismim Rayxon. Men ismim Jamol. A. Yaxshi, tanishganimdan xursandman. Rahmat. Yordam kerak emasmi? Yo'q, yo'q, rahmat. Rex o'zi uyimizni biladi. Yuring, men sizni kuzatib qo'yaman. Yo'q, ovora bo'lmang. Ovorasi bor ekanmi? Yuring. Mayli unda. O'zi aqlli kuchuk edi. Ajoyib. Negadir qochib ketibdi. Nega qochib ketdi ekin? Rex, endi qochib ketma. Yonimda yur. Demak, bugungi ijroying, qo'shuv ijro etishing menga yoqdi. Seni bemalol katta konsert dasturlariga olib chiqsak bo'ladi. Rahmat, ustoz. Bugun kuylashing boshqacha, bu sevib qolmadingmi ishqilib? Yo'q. Bilib qo'y, sevgi shunday tuyg'uki. Ustoz, assalomu alaykum. Aniga, yaxshimisiz? Alaykum assalom. Yaxshimisan? Ke, Nozim, yaxshimisan? Assalomu alaykum. Yaxshi. Tinchlikmi hovliqib? Ustoz, konsert boshlagan ekansiz, shunga repertuarlarni olib kelgandim. Bir eshitib ko'rasizmi? Eshitishga eshitamiz, lekin bu yilgi konsert dasturida Jamol chiqadi-ku. Chunki bu ancha harakat qildi, tayyorgarlik ko'rdi, mehnat qildi.
Qo'shiqlari hammasi tayyor. Lekin Nozim, sen siqilma. Yangi yil seni konsertga olib chiqamiz, bo'ladi? Xo'p, bo'ladi. Kelishdik-ku? Kelishdik. Bo'pti, mayli. Omad. Jamol, rahmat. Rahmat, ustoz. Mayli, sog' bo'l. Rahmat. Nima qildik? Davom etamizmi? Mayli, ustoz. Charchamadingmi? Yo'q. Demak siz sevib qolgansiz. Sevgi. Sevgi. Sevgi bu xavfli o'yin. Nima uchun? Bolalar eshitdinglarmi katta konsertda kim chiqadi? Har qalay men bo'lmasam kerak. Jamol chiqar ekan. Nima? Jamol? Shunaqa. Hindu yaxshi kuylaydi. Ustoz, seni emas, uni tanlabdimi? Endi o'rtoq omadga ham bog'liq. To'g'ri gapirasan. Mayli, u ham sal tanilsin. Sizga yoqdimi? Yoqdi. Men bu yerga tez-tez kelib turaman. Yaxshi joyga o'xshaydi. Ha, juda ham yaxshi joy. Shirinliklari ham juda ham mazali. Aytgancha yeb ko'rasizmi? Mayli, mayli. Mana. Yuringlar, men bu yerga tez-tez kelib turaman. Ovqatlari juda mazali. Yo'g'i. Ha, keyin ana u yerda o'tirsak bo'lmaydimi? Shu yerdami? Qara. Layli majni o'tiribdi-yu. Iya, Jamol. Yonida qiz chiroyli-ku. Yuringlar-chi. Qani og'zingiz oching. Ana, bo'ldi. Ha, Jamol boy. Salom. Ilhom qayerdan kelyapti desam, hammasi shu yerda ekan-da. Yaxshimisiz? Nozim, qalaysan? Senmisan? Ha, menman, qalaysan? Yaxshi. Jamol, yaxshimisan? Ye. O'rta yaxshimisiz, yigitlar? Rahmat, qalaysan, yaxshimisan? Rayhon, tanishing. Bular meni kursdoshlarim. Yaxshimisiz, tanishganman. Do'stlarsan. Yaxshimisizlar, bolalar? Tanishganman, xursandman. Zo'r. Bolalar o'tiringlar, ovqatlanamiz. Yo'q, sizlar bemalol. Biz shu yerdamiz. Yoqimli ishda ham. Xo'p, rahmat. Rahmat. Qani yuringlar. Juda ham yaxshi do'stlaringiz bor ekan. Ha, yaxshi. Yana shirinligingiz. Qara orasizlarmi? Mayli. Yaxshi. Ha, o'g'lim. Bugun kayfiyating juda zo'r. To'g'rijon, bu yil juda ham katta bir konsertga ustozim meni olib chiqmoqchilar. Rostdanmi? Zo'r bo'pti-ku. Iloyim omadingni bersin, bolam. Dadang rahmatli ham doim birinchi bo'lib yurardilar. Sen ham birinchi bo'lgin, bolam. Rahmat, onajon. Xudo xolasa, el suygan san'atkor bo'lasan. Men senga ishonaman. Rahmat, oyjon. Ma. Sen choy ichib turgin, men ovqatga unni. Rahmat, oyjon. Juda ham yaxshi bo'pti, bolam. Bilasizmi, avvalambor sevish uchun juda ham katta jasorat kerak. Sevgan odam yo'lida chiqqan har bir sinovni yengib olsagina haqiqiy oshiq darajasiga yetadi. Aks holda sevgi shunchaki puch yong'oqqa aylanadi. Demak, siz sevgiga ishonmaysiz. Balki qachondir ishongan bo'lishi mumkin. Bilasizmi? Men ishonganimga boshqani ishontira olmaganman. Bu tuyg'u hech qachon bir yoqlama bo'lmaydi.
Nima deb o'ylaysiz? Nega kimgadir endi ishonishni boshlasangiz, darhol xiyonat qilishga o'tishadi? Men hech qachon ishonganlarimni aldamayman. Ishonmaganlarga esa hech nimani isbotlashni xohlamayman. Rayhon, yaxshi misiz? Assalomu alaykum. Yaxshi misiz? Va alaykum assalom. Yaxshi misiz? O'tiravering. Bezovta bo'lmang. Rahmat. Uzoqdan ko'rib qoldim. O'tiring. Kunam ancha sovib qoldi. Konsertga tayyorgarlik qanday ketyapti? Har kuni tayyorgarlik. Dadam ham san'atga juda qiziqadilar. O'zlari ham biznesmenlar. Hech kim o'ylamaydi san'atga qiziqadi deb. Rostdanmi? Nima ish qiladi? Qurilish sohasi bo'yicha. Yaxshi. Jamolni kutyapsizmi? Hozir kelib qoladilar. Mayli, unda men boray. Yana tushunmovchilik bo'lmasin. Yo'q, nega unaqa deyapsiz? Xijolat bo'lmang. Boshqa kun ko'rishamiz. Xo'p. Sog' bo'ling. Hozir. Voy, assalomu alaykum adajonisi. Alaykum assalom. Eshikni ochmaysizmi onasi? Voy, uzr, eshitmay qopman. Keling. Yaxshi o'tirasizlarmi? Rahmat, rahmat. Keling, beri qoling. Hozir ovqat tayyorlayman. Qizlaring ko'rinmaydi? Qizlarim Ruxsora uyda. Rayhona ozgina kechga qolayotgan ekan. Shunga qo'ng'iroq qilib qo'ygan edi. Qorong'i tushdi-yu. Yana qo'ng'iroq qil. Xo'p. Faoliroq kela qolsin. Xo'p. Ruxsora, ona qizim. Voy, mana Asal qizim. Ona qizim, Asalim. Mana aqlli zukko qizim. So'ring, nechta baho olibdi bugun? Bugun 3ta 5 oldim maktabda. 3ta 5. Voy, Asal qizim. Ko'rdingizmi, 3ta 5. O'zimmi dono qizim, o'zimmi aqlli qizim. Barakalla. Dadajon, menga qachon telefon olib berasiz? Voy, sizga ham telefon kerak bo'lib qoldimi? Voy, ona qizim, siz oldin katta bo'ling. Telefon bersan, darslaringiz qolib ketadi. Yo'q, dadajon, men chalg'imayman. Opamga ham olib berdingiz-ku. Darslarini ham qiladi, telefonga ham urguradi. Endi opajoning kotta-da, bola. Baloni biladi bular. Qo'ng'iroq qil qizingga. Xo'p, xo'p, hozir, hozir qilaman. Qani, yura qo'y qizim. Men hozir. Xo'p. Mana, uyimizga ham yetib keldim. Rahmat kattakon. Sizlarni ham ovora qilib qo'ydim. Ish qilib qaytishda qiynalib qolmaysizlarmi? Yo'q. Xavotir olmang. Reks yo'lni yaxshi biladi. Bemalol qaytib keta olamiz. Siz u yoqni o'ylamang. Xo'p. Rahmat sizga kattakon. Nima uchun? Ojizman deb tushkunlikka ham tushmaysiz. Iste'dodli odamsiz. Men sizni juda ham hurmat qilaman. Ojiz demang, aslo bordir qalb ko'zim. O'zlaringizdagi dardlarni sezaman. Dilim his etadi bor mehringizni. Faqat siz tomonga yurakda. Juda ham zo'r. Qoyil qoldim sizga. Mayli, unda men uyga kirishim kerak. Yaxshi etvolinglar. Xayr, Rex. Voy. Mayli, yaxshi dam oling. Xo'p, xayr. Yur, Rex. Uyga qaytamiz. Mumkinmi? Voy. Keling, dadajon. Ha, ona qizim, yaxshi o'tiribsanmi? Qizim, senda bitta gapim bor edi. Tinchlikmi, nima gap, dada? Tinchlik, tinchlik. Bilasan-ku, qizim, men senga juda qattiq ishonaman. Buni juda yaxshi bilasan o'zing ham. Rahmat, dadajon. Sizni ishonchingiz albatta oqlayman. Qizim, faqat meni uyaltirib qo'ymagin. Xo'p. Mayli, qizim, bo'lmasa sen ham dam ol. Men ham chiqib dam olay, mayli. Xo'p. Yaxshi yotib tur. Yaxshi dam ol, qizim. Yaxshi dam oling.
Aha, yaxshi. Jamoliddin. Bugun sal ko'proq ishlaymiz. Shuning uchun oyinga qo'ng'iroq qilib qo'yaman. Bilasan, konsertimizga juda yaqin qoldi. Shunga iloji boricha vaqtdan unumli foydalanishimiz kerak. Ke. Sen qaytarib tur. Sekin. Qaytarib tur. Men hozir shunda qo'ng'iroq qilaman-u qaytaman. Xo'p. Jamol, bitta o'zing o'tiribsan. Ketmaysanmi? Bugun ustoz bilan ko'proq shug'ullanar ekanmiz. Senga bir iltimosim bor edi, do'stim. Qanaqa iltimos? Bekatda Rayhon meni kutib o'tiribdi. Chiqib bora olmasligimni aytib qo'ya olasanmi? Uni telefon raqamini bilmayman-da. Albatta aytib qo'yaman, bo'ldimi shumi, boshqa gaping yo'qmi? Yo'q. Bo'ldi, xavotir olma. Bo'lmasam, sen darslaringni qilaver. Bu yog'ini bizga qo'yib ber. Rahmat do'stlarim, boringizga shukr. Yaxshilab tayyorlangin, Jamol. Ko'rishamiz. Bo'pti. Rayhon, yaxshimisiz? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Salom. Va alaykum assalom. Xudoga shukr. Qalaysiz? Rahmat. Haligi bizni elchilikka yuborishdi. Tushunmadim, qanaqa elchilik? Bugun Jamol kela olmas ekan. Ishlar chiqib qoldi. Yolg'iz ketmasin deb bizni yubordi. Tushunmadim. Hazillashyapti. Jamol darsda ushlanib qoldi. Yuring, kuzatib qo'yaman. A, mayli. Unda men uyga bora qolay. Behijolat yuring. Yuring. Yo, sizlarni ham avora qilmay. Yura qoling. Yo, yo. Yo, yo, avora bo'lmaysiz. Avorasi yo'q. Mayli. Rahmat. Oy. Ha, bolam? Hali ham uxlamadingmi? Hozir yotaman, oyijon. Bu nima? Qani? Oy, bu. Muncha chiroyli. Tug'ilgan kungami? Yo'q, oyijon, bir qizga sovg'a qilmoqchi edim. Rostdanmi? Hozir men buni yaltiroq qog'ozlarga chiroyli qilib o'rib beraman. Hozir. O'rtoq, muzlamayapsanmi? Qaraysizlar, sovuq-ku. Sovuq. Nimaga o'tirsanmi? U qizni dadasi bilan aloqaga chiqish qiyin bo'lmadi. Qanaqa qilib? U qizni dadasi meni dadam bilan o'rtoq ekan. Ha. Dadasi Rayxonani dadasiga Jamol bilan ishqiy munosabatda yurganini yetkazib qo'ydi. Shunaqa degin. Qayerga boramiz? Ovqatlanishga. Buni yuvish kerak. Ketdik, buni yuvamiz. Bugungi tushlik mendan. Ketdik. Ketdik. Rayxona. Ha. Sizga sovg'am bor edi. Qanaqa sovg'a ekan? Voy. Voy. Mengami bu? Buncha chiroyli bo'lmasa. Rayhon? Nima qilib o'tiribsan bu yerda? Dada, haligi. Haligi nima haligi? Yig'ishlar. Tush oldimga. Oldimga tushma bunda. Menga qara qizim. Men seni ogohlantirgandim-a? Nega meni uyaltirib yuribsan? Dadajon, biz faqat do'stmiz, xolos. Ko'rdim qanaqa do'stliklaringni, eshitdim qanaqa do'stliklaringni. Meni uyatga qo'yding. Agar tanish bilishlaring ko'rsa,
boshimni qanday ko'tarib yuraman? Kelib-kelib meni gulde qizim, bir so'qir yigitdi ham. Yash ko'rib qoladimi? Qizim, agar meni otam desang, shu yigitdan kech. Dada, unaqa demang. Meni gapim gap, so'zim so'z. Qani yur uyiga. Tush oldim yo. Yur. Men o qizni tushungandek bo'lyapman. O'sha gap. Sevdiyman, jasoratli bo'l. Bo'lmasa sevgining ostonasiga yaqin ham yo'lama. Menimcha, o'zim uchun juda ham ko'p narsa oldim. Men ham ko'zi ojiz insonni sevaman. Uchi? Yo'q, hali o'zi bilmaydi, lekin juda ham sodda, samimiy, yaxshi inson. Sizdan iltimos, uni o'zingizga o'rgatib qo'ymang. Agar shunday bo'lgan bo'lsa, hech qachon yarim yo'lda tashlab ketmang. Men buni juda ham yaxshi bilaman. Keldingizmi Rayhon? Jamol aka. Men ketyapman. Qayerga? Men turmushga chiqyapman. Nima? Nimaga? Nimaga? Butun umr ko'zi ojiz odam bilan yashab yurmayman-ku, to'g'rimi? Men ham odamman. Mening ham o'zimga yarasha orzu-havaslarim bor. Menda xafa bo'lmang. Meni boshqa bezovta qilmang. Rayhon. O'tiring iltimos. Rayhon. Demak, Jamol, naqoratdan ketamiz, xo'p? E. Rayhon, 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 Rayhon. Jamol, tinchlikmi senga nima bo'ldi? Yo, mazang yo'qmi? Yo, yaxshiman, ustoz. Yaxshimisan? Hmm. Unda boshqatdan boshlaymiz. Fikringni yig'ib ol. Diqqatingni jamla. Rayhon. Rayhon. Stop. Nima bo'ldi? Men ketsam bo'ladimi? Mayli, bugun dam ola qovundi. Menimcha charchagansan bugun. Lekin esingdan chiqmasin. Konsert juda yaqin. O'zingni ehtiyot qil, xo'p? Bor. Xo'p, ustoz. Bora qo. Uzr, sizni savollarga ko'mib tashladim. Do'st sizningcha kim? Siz bugun
Ular siz o'zingizni yolg'iz his qilasizmi? Shahlo. Men yolg'iz emasman. Kim mensiz qolgan bo'lsa o'shalar yolg'iz. Men do'stni vinoga o'xshatardim. Yillar o'tgani sayin mazali bo'lib boraveradigan. Lekin hech qachon bunday bo'lmaydi. Balki boshqalar do'stim deb ko'ksini kerib yurar. Lekin men unday qila olmayman. Meni ko'kda bir do'stim, yerda bir do'stim bor. Shuni o'zi yetarli. Sizning hayotiy falsafalaringiz meni biroz shoshiltirib qo'ymoqda. Aytadiku, boshidan o'tganni qoshidan o'tma. Yordam kerakmi sizga? Menga hech kim yordam bera olmaydi. Qayerga borishingiz kerak? Ovora bo'lmang, o'zim yetib olaman. Yuring, men o'zim kuzatib qo'yaman. Yuring. Ehtiyot bo'ling. Sekin, sekin. Xo'p. Siz omon bo'ldingiz? Hozir. Ana. Bolam. Haligacha kiyimlaringni almashtirmadingmi? Bo'la qol. Ovqat suzaman. Ishtaham yo'q. Tuz yemasan? Bilmayman. Bolam. Sen tug'ilganingda shifokorlar seni yashamaydi deyishgan. Lekin sen kurashding. Yashash uchun kurashding. Qo'shiq aytaman deding. Yana kurashding. Endi bu yog'iga ham yengilmasliging kerak. Sen hali albatta bularni yengib o'tasan, bolam. Chunki sen meni yagona tayanchimsan, bolam. Avvaliga otam meni tan olmadi. Endi bo'lsa, sevgilim. Bolam. Hayotda har xil insonlar bo'lar ekan. Ularning yaxshi yomoni o'zidan o'zi ajralib chiqaveradi. Sen unday insonlarni emas. Balki senga mehr bilan boqayotgan insonlarni qadriga yet. Shunda baxt hamisha sen bilan birga bo'ladi. Qani bolam, kiyimlaringni almashtir. Birga ovqatlanamiz. Thank you.
Rayhon. Yürüyün ketamiz. O'zim kuzatib qo'yaman. Yürüyün. Çerçedim armonlardan, yolgonlardan çerçedim. Dusfat ilallardan, yamanlardan çerçedim. Bir kum yitip kadrimge, gül keltirip kabrimge. Zor bularlar mihrimge. Çerçedim yığlamayın bu halimge acınmayman malımge cevap yok savalımge gumallardan çerçedim. Olmadım bir çin dost, gam divarı üstme üst. Sohta salon insan yüz, şeytanlardan çerçedim. Çerçedim armonlardan, yalgonlardan çerçedim. Dost ve idallardan. Çerçedim, çerçedim armonlardan, yalanlardan çerçedim, dost ve dilalardan, yamanlardan çerçedim. Yamanlardan çerçedim. Jamol, tabriklayman. Zo'r kuylading. Gap yo'q. Rahmat. To'yimda o'zing qo'shiq aytib berasan-a, Jamol? Ha, xudo xohlasa. Rahmat. Nima uylanyapsanmi? Ha. Bilasanmi kimga? Kimga ekan? O'sha sen bilgan do'sting Rayhonga. Haligi do'stim Rayhonaga? Ha. Rayhon biz do'stmiz deganda. Yoki do'st emasmizlar? Yo, to'g'ri aytibdi. Biz do'stmiz. Ha, mayli. Ketdikmi? Mayli, bora qol. Mayli do'stim. Ko'rdingmi, Nozim? Assalomu alaykum. Yanagi yil seni ham shunaqa tayyorlaymiz. Tushundingmi? Bo'shashmagin sen ham. Omadingni bersin. Rahmat, ustoz. Do'stim, kutaman. Rahmat. Xo'p. Charchamadingmi? Yur, O'tkir Shomurodovich bilan seni tanishtiraman. Salom Jamol, qo'lingizga qo'yaylik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Menga konsert juda ham yoqdi. Rahmat. Bu yog'iga bo'shashtirmang. Rahmat. Ovozingizni ehtiyot qiling. Rahmat. Eh, Jamol. Omadingni bersin. Yur, ketdik. Do'stim, 5 daqiqada mashina keladi. Ungacha kutib turamiz. Ha. Assalomu alaykum. Salom. Assalomu alaykum. Ovozingiz tanish. Men haligi tunov kuni sizni yo'ldan o'tkazib qo'ygandim-ku. Esingizdami? Ha, esladim, Kumush. Qoyil, topdingiz, zehni sotkir ekan, qoyil. Bu yerda nima qilyapsiz? Konsertingizga kelgandim. Yo'q, sizga yoqdimi? Judayam. Ovozingiz shirali ekan. Do'stim, mashina keldi. Qani yur. Ha, mayli. Maylimi sizni kuzatib qo'ysam? Rahmat. Ketdik. Ketdik. Mayli. Sekin. Qaydi ketyapsan?
Opa'yı uyandı mı? Kayırdayı kimi bilmeyim ben. Keçesi topan okul değil mi? Yaşı tuttur dizim var ikim. Hayırlı Alo. Assalamualaikum. Jamal ne kiyarım? Waalaikum assalam. Hayırlı tong. Selam. Jamal? Ha. Hazır bir hemen. Ha? Sen gel. Mena? Alo? Alo. Jamal edin siz misiniz? Ha, men. Assalamualaikum. Yaxshi misiz? Ertaga soat 11'de sizni ovoz yozish studiyasiga taklif qilamiz. Nima? Rostami? Ertaga sizni uyingizni oldiga mashina jo'natamiz. Ko'rishguncha. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Ha, bo'ladi. Tinchlikmi? Oyijon meni ovoz yozish studiyasiga taklif qilishdi. Zo'r-ku. Ana, ko'rdingmi bolam? Aytuvdim-ku senga, hammasi yaxshi bo'ladi deb. O'zim istedodli o'g'lim. Qachondir shu kunlarni xayolingizga keltirganmisiz? Men oldimga maqsad qo'yganman. Orzularimga yetish uchun mehnat qilganman. Mevasini berish esa Allohdan. Shukr, behisob shukr. Kiring. Mumkin ma assalomu alaykum. Mumkin. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshi keldinglarmi? Rahmat. Men kinolarga musiqa bastilayman. Shunga sizning ovozingizni ko'rmoqchi edim. Mayli. Qani, yuringchi bo'lmasam. Singlim, siz shu yerda o'tirib turasiz. Qani ketdik. Yuravering, yuravering. Bemalol. Tabriklayman. Mana sizga ajoyib o'ziga yoqadigan ish topildi. Hammasi siz tufayli. Nega endi men tufayli? Onam doim aytadilar. Agar yoningda qalbi toza, sofdil inson bo'lsa, ishlaring hamisha o'ngidan keladi deb. Kumush. Olam bey. Rahmat senga. Sizga ham rahmat. Nima uchun? Yonimda turganingiz uchun. Rahmat. Ha, Nozim, to'y qachon endi? Hech qachon. Ye, bu nima degani? Rayxonning dadasi ishdan ketibdi. Meni dadam ular bilan quda bo'lishni istamayapti. Rayxona nima bo'ladi endi? Nima bo'lardi? O'sha ko'r yigitga yana qaytadi. Endi unga Jamol ham qaramaydi. Uni sevgan qizi bor. Jamol ham joy ichidan pishgan. Jamol ham ichidan pishgan. Istasang, uni ham o'zingniki qilib ol. Yoshligingdan birovlarni ko'ra olmaydigan odating bor edi-ku. Bu nima deganing? Bu deganim sendaqa pastkash do'stim yo'q deganim. Ye, Bobur, qayoqqa? Umr qisqa ekan, ketarkan birda. Xayollar girdobi meni qiynaydi. Axir men emasmi seni tark etgan? Nega buni yurakkinam bilmaydi?
İtini taşkarıya çıkarıvarudum. Yaşkıpsız. Hazır menem çıkaman. Seni kuzatıp koyaman. Avara bomayın. Özüm çıkaman. Cüda çırali kiyin vapsan. Dinçliyim mi? Kayoka keti yapsan. Aylan gene Aycan. Ha, mayli. Fakat ihtiyat bugün bana. Hop. Havatron. Rex. Ana. İtin kütü valadı. Ha. Yaxşı oturayım Aycan. Tezde kaytaman. İş kılıp. Şu topken baktın. Çim busun bolam. Durup koymadın mı Kumuş? Cemal eke. Kutturuş yakışmaz. Uzur, uyuda biraz işlerim çıkıp kaldı. Agar cerimasını tolesiz, ay bizi uladı. Kanday cerimeyken? Men üçün koşuk kuyla biraz. Şu mu fakat? Şu fakat. Canım bilen. Mayli. Kettik. Kumush sizga berilgan yangi imkoniyatmi? Bilmadim, bilmadim. Buni vaqt ko'rsatadi. Eng asosiysi, men endi ojiz emasman. Kimni kimligini esa o'zim uchun bilib oldim. Behisob shukrlar bo'lsin. Bir sinov berib, atrofimdagi odamlarni kimligini bilish uchun imkoniyat berdi. Ha, aytgancha. Sizga beradigan ilk savolim esimga tushdi. Qani? Siz mendan rostdan qo'rqdingiz yoki rostdan ham hayajondasiz? Hayajon. Mayli, savolingizni berishingiz mumkin. Qanday qilib yorug' dunyoni ko'ryapsiz? Men ko'p izladim. Tug'ma ojizlar hech qachon ko'ra olmas ekan. Bu avvalan bor Xudoning mo'jizasi desam bo'ladi. Lekin chuqur tibbiy tashxis meni tug'ma ojiz emasligimni aytdi. Tug'ilish paytidagi e'tiborsizlik tufayli men mana shuncha payt shu ahvolda yurdim. Keyin esa operatsiya, muolajalar va mana bugun sizni qarshingizda ko'zoyniksiz o'tiribman. Sizga kattakon rahmat. Menga ko'p narsalarni o'rgatdingiz. Shahlo, sizga eng oxirgi iltimosim. Nima? U yigitni ehtiyot qiling. Ko'zi ojizlarni qalbi ochiq bo'ladi. Charchadim armonlardan, yolg'onlardan charchadim. Do'sfat ilonlardan, yomonlardan charchadim. Bir kun yetib qadrimga, gul keltirib qabrimga. Zor bularlar mehrimga, azorlardan charchadim.
yiglamang bu halimga achinmayman molimga javob yo'q savolimga gumonlardan charchadim olmadım bir çin dost gam divarı üstme üst soxta salon insan yüz şeytanlardan çerçedim çerçedim kasetçiden iğvaga gıybetçiden ilan tış tuhmetçiden çayarlardan çerçedim. Ahat kel olmasa ekan. Yolg'iz ketmasin deb bizlarni yubordi. Biz bitta o'rmonimizda shirpanja qoplanimizda jag'irdi insonimizda hayvonlardan charchadim. Allah ne uçun ularga yetmez küçüm tükadı kuzda yaşım samanlardan çarçadım yamanım ezdi gamlar muhabbet kuzum namlar hiyanetkar eh sanamlar Mekkorlardan çarçadım Dostum ahad kayyumna Kalbimdeki kaygumna Büzmen küngül uyumna Beorlardan çarçadım Çarçadım armonlardan Yolgonlardan çarçadım Dostfat idallardan, yamanlardan çerçedim.